Assalomu aziz do'stlar, assalomu alaykum barchalaringizga. Sog'lik salomatlik tilab qolaman. Agar kanalimizga yangi bo'lsangizlar, albatta bitta podpisatsiya qilib, like bosingizlar. Qayerda bo'lsangizlar ham jonlaringiz sog' bo'lsin. 13-chi o'yinimizga start berdik. MTM'ni qilib, mini o'yin qilib o'zgarish yuritamiz. Mashina tamomlay qoldik. Hammalaringizga omad tilayman. Qayerda bo'lsangiz ham bitta bilet olib, omadingizni sinab ko'ring. 500 rubl bilet narximiz obshka listasi 399 zonadan iborat. Glavni priz 1000 dollar. 60 ta pul konvertlari bor. 100 dollarlik ham bor. 3ta 5000dan, 5ta 3000dan, 7ta 2000dan 54 dona 1000 ruldan hammalaringizga omad tilayman. Gazni bosib turib, shansingiz katta 500 rubl tashlang. Ertagami, indinmi o'yinimizni o'tkazamiz. 249 tama, 750 tama biletimiz qolgan. Hammalaringizga omad tilayman. To'xtama, chinoy yana olib yaptim. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodoray aziz. Xush omaddan va kanalimga yakta like va bizani narx biletni 500 rubl 13 xum bo'zib astan. Dodem, ina pagami pagay diga, xudo xohat final shay, obshkasida bileto 399 dona narx bilet 500 rubl. شست دونایی دیگه پلوی کنویتی هسته گلاونه پریش هزار دولار بعد صد دولارا پنچ هزارا سه هزارا دو هزارا همه تون با اومد میخوام فقط گلش ازر کرده همین اکرام با پنسد رو روی کرده بوزی با اشتراک کنه خدا خواهد بخش بمب میکنیم همه تون با اومد میخوام